Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar bilan To'g'rizo Husniddin. Hozirgi darslikimizda biz sizlar bilan global zona va qatlam tushunchasini o'rganib olamiz. Global zona bu suriluvchan zona, ya'ni bitta oynaning o'zida ishlashdan tashqari u oyna suriladi. Bunday holatlarda biz mana bu yerdan vids degan joydan ozroq kattaroq qo'yishimiz kerak bo'ladi. Masalan, 1600. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, mana bu yerdan bir chiziq ketgan, ya'ni biz ishga tushiradigan bo'lsak, oshirgacha ochilib, oyna ochilib ko'rinib turibdi. Birorta bir obyektga yo'naltirib qo'yamiz, osha obyekt suriladigan bo'lsa, keyin bu yoqqa chiqib ketaveradi. Hozir mana shu narsani biz sinab ko'ramiz. Buning uchun biz birinchi bo'lib orqa fonimiz xizro rangini o'zgartirib qo'yaylikda. Va bitta sprite qo'yib olamiz. Sprite'imizni ko'k. Uning qibirlayotgan yoki qibirlatmaganligi bilinishligi uchun tepaga birorta bir setkani chizib qo'yamiz. Buning uchun toilet backgroundni foydalanamiz. Tak. Ana. Oxirigacha o'tkazib qo'ydik. Mana endi shu holatda o'yinga birinchi bo'lib kirib ko'ramiz. Bizda mana shu chiziqchagacha yetyapti. Endi buni yurish xususiyatini kiritib qo'yamiz, ya'ni behaviordan platformani kiritib qo'yib, pastga endi qattiqlik uchun masalan bir panelni qo'yamiz. Panelni ham atribut bo'limidan solid, ya'ni qattiq, buni ham qattiq qilib qo'yamiz. Endi o'yinga kirib ko'ramiz. Ko'ryapsizki, o'yindan chiqib ketyapti. Biz ayni vaqtda qaysi obyektga qarab ekranimiz surilish yoki surilmasligini kiritishimiz kerak edi. Buning uchun eslab qoling. O'sha obyekt tanlanadi va atribut bo'limidan center view on me tanlanadi. Eslab qoling, mana center view on me, ya'ni markazda doim menga qarab tursin degan ma'noni aytadi. Ana tushdi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, o'yin oshanga qarab surilyapti. Ya'ni ayni vaqtda zona tugaganligi uchun to'xtab qoldi. Har doim markaz mana shu obyektga qaratilgan. Bu o'zi ikki o'lchamli oz bo'lsa ham murakkab o'yinlarni tuzayotganda katta foyda keltiradi bu. Bu narsani bilib qo'yganlik juda kerak. Endi yana bir narsa, mana shu holatda jon kiritish kerak bo'ladi. Jonni biz asosan text faylida kiritamiz, ya'ni mana bu. Uning nomini o'zida qo'yishimiz mumkin, masalan. Vaqtincha shunday bo'lib tura qolsin. Mana shu joyda jon ko'rinib tursin. Tasavvur qiling. Endi o'yin ishga tushgan holatda siz yanga qarab yursangiz, u narsa qolib ketadi. Lekin tabiiyki, monitorimizda har doim jonimiz nechtaligi ko'rinib turishlik kerak. Hozir biz mana shuni qanday yasashlikni ko'rib chiqamiz. Buning uchun biz layers bo'limiga o'tamiz. Layers bo'limiga va biz yana bir qatlam ochib olamiz. Mana ikkinchi qatlam. Birinchi qatlamni ko'rinmaydigan qilib qo'yadigan bo'lsak, hamma bet ko'chyapti. Demak, jon uchun joyini biz olib tashlaymiz. Va buni ikkinchi layerdan qo'yamiz. Demak, mana bu obyektni Ctrl X bilan olib olib, ikkinchi layerga Ctrl V orqali qo'yamiz. Mana, demak, bu ikkinchi layerni tutdi va endi ikkinchi qatlamimizni surilish xususiyatini o'chirib qo'yamiz. Demak, buni yechim biz scroll X rate 100 emas, 0% qilib qo'yamiz. Ya'ni X koordinata bo'yicha surilish degan yozuvni biz yo'qqa tushirdik. Endi bu X koordinata bo'yicha surilmaydi. Shuni o'zgartirib o'zingiz sinab ko'rishingiz mumkin. Masalan, 0 emas, 50 qilib qo'yadigan bo'lsak.
natija qolganlarga nisbatan 50% ga sekin sirjayapti. Qolganlarga nisbatan ko'proq bu 0 ga tushiriladi, chunki qidirilmaydigan obyektlar asosan bizning ishimiz tushadi. O'shanday holatlar 0 ga tushiriladi. Hozirgi darsimizda biz sizlar bilan global zona va shunday birorta bir obyektni ikkinchi qatlama qo'yish xususiyatlarini ko'rib chiqdik. Hozircha xayr, keyingi darsda ko'rishguncha.